Ozgina o'tgan. Hurmatli do'stlar, 2015 200 qancha yurgan deyapsiz? 211. 11 ming yurgan. Xo'sh. 1.5 motor, ABS bor, konditsioner, gaz reduktorlar turibdi, Atlanta akkumulyator ham motorlarning holatini ko'rishlaringiz mumkin. O'zini Cobalt diskalari. Ikki bu. Ha, ikkinchi. Audio sistemalari bor, barlari bor, rezina ko'rtashilangan, o'zini родной chexoli, chexol kirib bo'lmasligi uchun kelyonka kiygizib qo'yishgan. Mana bu salonda holati, salonda oynalariga tonirovka tortilgan. Temir gaz balon. Zapas balon. Narigamizmi aka? Xo'p, 13-yil. 13. Yurganicha? 13. 2013 540 ming yurgan. Pokoleniya Propan. propan o'rnagan, 5 ABS, 5 konditsioner, 1.5 1 yevro. 1 yevromi? Konditsioner ham Siyda sidini siydi, rol tushib chiqadigan. rol tushib chiqadi. Xo'p. Benzin ekonomdachilar turibdi. Mana motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Propan yuradi. Xo'p, balonlarning holati. Audio sistemalari bor, rezina ko'rib tashlagan. Chiroyli qilib holat kiygizib qo'yishgan. Bagaj qayerda ochiladi? Aka, buni ochib bering endi. Ha, bu ochilmadi. Tegi ichi tozami? Az ichida. Bo'ldi, xo'p. Quloqlar. Qulaydan boshlaylik buni. Motorda, korobkada, ходовойda Yo'q, ishlari yo'q. ishlari yo'q, tayyor. Расходi yo'q. Kraskasichi? Kraska tomdan past. Tomdan pastda. Mashina dumalamagan? Yo'q, yo'q. Dumalasi tomon dumalar. Xo'p, qancha deymiz usta buni? 5800 o'tib beradi. 5000 5 pastda kelishamizmi? Yo'q, yo'q, 5200 ga beriladi. 5200 ga bermadi. Bu motorda, korobkada, ходовойda To'p 21 bilan bellashadi yurishda. расходi yo'q. Yo'q, yo'q, gena ham chiqaveradi. Gena ham chiqaradi. Kraskasichi? Kirelda eshikka ozgina o'tgan, orqa bagajda petnosi bor, 30. Qolgan yog'i toza. Ha, 8000 o'tib beramiz. 8000 o'tib beramiz. Nomer aytib yuboring. 93 93lik 490 490 35 57. 35 57. 7,5 pastda bitadimi? Yo'q, ozgina 7,5 tevaroq. Tevaroq bo'ldi. Aka bozoringizni bersin. Hurmatli do'stlar, mana 2020 46 ming yurgan Nexus 3 avtomobilimiz. ABS bor, konditsioner, benzokonom datchiklar turibdi, Camel akkumulyator, 1.5 motor, mana motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Gaz o'rnamaganmi, olib tashalganmi? Yo'q, gaz o'rnamagan. Gaz o'rnamagan, audio sistemalari bor. Rezina ko'p tashlagan, chiroyli qilib holat kiygizib qo'yilgan. Yo'q, siz chiqarmaymiz. Mana bu salonda holati. Salonning oynalariga tonirovka tortilgan. Zapas balon kuluchidan kiradi. Usta bu sizlarniki tirikchilik. Nargansizdanmi yo? Yo'q, mana shu. Xo'p, buni motorda, korobkada, ходовойda umuman aybi yo'q. Telefon balon qo'yib qo'ygan, yo'q joyida. Расходi yo'q. Yo'q, Kraskasichi? top-toza. Top-toza, barter variant bo'ladimi? Yo'q. Faqat naqdga. Topamiz. Yetmaganiga 1-2 oyga mol qo'yini sotib olguncha Ha, murosa qilamiz. murosa qilamiz. Qancha deymiz? 9,5 ming ozmas kelishtirib beramiz. 9 pastda kelishamizmi shatirga? Yo'q. Bozor qancha qildi? Bozor 89 qildi. 89 qildi. Qildi bermadi. Nomer aytib yuboring. 93lik 93lik 788 788 86 83. 86 83. Mana hurmatli do'stlar, oldidan ko'rsata olmayman, sababi ana yerda singil o'tiribdilar. O'shaning uchun mana orqa tomondan ko'rsatib qo'yaman. Endi klient bo'lsalar ham baribir. Hurmatli do'stlar, mana 163 ming yurgan Ravon emblemasi ostida chiqqan 2019 deyapsizmi? ABS bor, konditsioner, 1.5 motor, gaz reduktorlar turibdi, benzin datchiklari bor, skat akkumulyator, motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Balon yangi. Usta, bu o'zingizniki tirikchilikmi? O'zimizniki. O'zingizniki. Xo'p, pozitsiyaga avtomat korobka. Audio sistemalari bor. Audio sistemalari bor. Rezina ko'rib tashalgan, chiroyli qilib chexollar kiyizib qo'yishgan. 7600 ozgina tushdi. Mana bu salonda holat, salon oynalariga tonirovka tortilgan. Kapoti bek ekanmi? Kapot bek ekanmi? Temir gaz balon, zapas balon, mana choklarning holati. Usta, bu o'zingizniki bo'lsa, generalni berasizmi? Beramiz aka. Berasiz. Chiroyli odam bo'lsa beramiz. Xo'p, Jarima qilmaydi. buni motorda, korobkada, ходовойda, ходовойda ishi yo'q. Расходы yo'q. Kraskasichi? Kraska mana mana. Mana orqa bagajda, Aha. eshikda. Keyin mana mana. Mana. Ana shu yerda. Ko'rsatib oladi yana. Xo'p. Aka, buni barter variant qilamizmi? Barter ham qilaveramiz, variant ham qilaveramiz. Variant qancha muddatgacha beramiz? 2 oy, 3 oy. 2 oy, 3 oy. Xo'p, narxga qancha deymiz? Narxga 7,5 ming berib yuboramiz aka. Uni pastachi? Uni past jicha picha tushib berishi mumkin, naq bo'lsa. Shatirga 7 ga beramizmi? Bittada sanashga. Yo'q, u rosa so'rashdi baydi undan oshiqroqqa. Yo'q a? Nomeringizni aytib yuboring. 97lik 97lik 520 520 97 77. 97 77. Aka, bozoringizni bersin. Hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Generalni ham bo'laveradi unda. Hurmatli do'stlar, mana Nexia 3 avtomobil 2019 23 ming yurgan deyapsizmi hoji buva buni? 29 ming qaytarilmaganmi? Xo'p, ABS bor, konditsioner, 1.5 motor, benzin ekonom datchilar bor, Camel akkumulyator. Mana motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Mana bolalarning holati. Pozitsiyaga ikkinchi pozitsiya, audio sistemalari bor, barlari bor. O'zini zavodskiy chexolda qolgan mashina. Mana bu salonning holati. Zapas balon kulujdan kiradi. Mana bu choklarning holati. Amak, bu sizniki tirikchilikmi? O'zingizniki tirikchilik. Buni motorda, korobkada, ходовойda javob. Kraskasichi? Petna rastovka? Barter variant qilamizmi hoji buva buni? Faqat naqdga, yetmaganiga mol qo'yini sotib olguncha 1-2 oyga. Gaplashamiz. Qancha deymiz buni? 8,5 o't beramiz. 8 pastda kelishamizmi shatirga? Bozor 8200. Nomeringizni aytib yuboring. 93lik 912 79 06. Mana hurmatli do'stlar, 2019 29 ming yurgan generalni ham chiqaradi. Xo'p, оформить qilib olar ekansizlar. Hoji buva, rahmat, bozoringizni bersin.